Esselamu Aleyküm, aziz talebeler. İlmi iş asosları kursunun növbetteki maruzasını başlayımız. İlmi işte kıskartmalarını kanday bir iş gerek, havale ve bibliografik malumatlarını kanday şekillendiriş gerek degen masala ham bu faaliyetteki muhim cereyanlardan biri. Umman olganda bu ilmi işning o qanday tadqiqot bo'lishdan qat'i nazar maqola bo'ladimi? Ma'ruza matni bo'ladimi? Muhim ahamiyatga ega. Shuning uchun bu bir qarashda ilmi ish yozuvchilar tomonidan ikkinchi darajali masala deb ko'rilsa-da, ilmiy jurnallar, to'plamlar, dissertatsiyalarni, bitiruv malakaviy ishlarini qabul qilib oluvchi hay'at tomonidan alohida e'tibor beriladigan muhim bir jihati, shuning uchun tadqiqotchilarimiz bo'lajak tadqiqotchilar bo'lgan talabalarimiz diqqat bilan, e'tibor bilan ilmiy ishlarining mana shu jihatlarini shakllantirishlari lozim bo'ladi. Albatta bunda ko'rsatma, yo'l-yo'riq berish taqozo etiladi. İlmi ishlar bilan tanishayotgan talabalar ko'pincha mana shu qisqartmalarga, havolalarga, bibliografik ma'lumotlarga e'tiborsizlik bilan qaraydilar. Bu ma'lumotlarda har bir nuqta, virgul, qavs, nuqtali virgul, teri hammasi tadqiqotning rasmiy tomonida juda katta e'tiborni talab qiladi. Farosatni talab qiladi. Ularning o'rnatilgan qat'iy qoidalari bor. Bu qoidalarga rioya qilmaslik ilmiy ishlarning tegishli komissiya tomonidan, tahrir hay'ati tomonidan salbiy baholanish va qaytarilishiga sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun ilmiy ishni yozish qanchalik muhim bo'lsa, uni rasmiylashtirish, uning shaklini qoidalardagidek qilib tayyorlash juda muhim amaliyot faoliyatimizning muhim tarkibiy qismi. Bunga e'tibor berish tadqiqotchining ilmiy salohiyati qanday shakllanganligidan dalolat beradi. Biz bu yerda qisqartma, shartli qisqartma, ismli qisqartma, raqamli qisqartma, aralash qisqartma, havola, havola o'rinlari, havolaning turlari, ilmiy odob, plagiat, manba, imlosi haqida gaplashamiz. Har qanday ilmiy tadqiqot tadqiqotchi tomonidan mustaqil holda bajarilgan bo'lishi kerak. Bu yerda biz plagiat, plagiatlik degan tushunchalarga tayanamiz. Hech qachon tadqiqotchi bir satr bo'lsin, bir jumla bo'lsin, boshqa tadqiqotlardan ko'chirishi, ularning mazmunini o'zlashtirib, o'zining fikriga aylantirib, o'zlashtirishi mutlaqo mumkin emas, taqiqlanadi. Oliy attestatsiya komissiyasi tomonidan o'rnatilgan qoidalarga muvofiq, agar tadqiqotchi boshqa kishilarning tadqiqotlaridan ilmiy odobga rioya qilmasdan ko'r-ko'rona ko'chirgan bo'lsa, bu maxsus dasturlar asosida aniqlanadi va ish rad etiladi, ya'ni qaytariladi. Agar bu ish qaytarilgandan keyin qayta tuzatilmasdan yana bunday o'rinlar ishda kuzatiladigan bo'lsa, maxsus dasturlar buni yana aniqlab
yüzeye çıkarıp birse bunday tatbikatlar yana rad etiladi ve o'rnatilgan qoidaga muvofiq tadqiqotchi bundan keyin ilmiy tadqiqot olib borishdan mahrum etiladi. Shuning uchun ilmiy odob qoidalariga qat'iy rioya qilish kerak. O'zgalarning fikrlaridan foydalansa, ularga albatta ishora qilish kerak, havola berish kerak, ixtiboslar aniq ko'rsatilgan bo'lishi va hech qachon fikrlar o'zlashtirilgan bo'lishi mumkin emas. Agar o'zlashtirilgan bo'lsa, uning manbalari ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Shuning uchun ilmiy ixtibos ikki xil bo'ladi. Aynan bir kishining fikrini olish, so'zma-so'z, nuqtama-nuqta, virgulma-virgul olish va bunda iqtibos qo'shtanoq ichiga olinib havolada ushbu adabiyotning muallifi, nomi, nashriyoti va sahifasi aniq ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Agar o'zgalarning fikri o'zlashtirma gap sifatida olingan bo'lsa, bunda sahifa tagida qarang degan belgi qo'yilib, o'sha asarning sahifasi nomi ko'rsatilishi albatta shart. Ilmiy tadqiqotda qisqartmalar alohida ahamiyatga ega. Shuning uchun biz birinchi o'rinda ilmiy adabiyotda qisqartmalar qanday berilishi kerak degan masala bilan shug'ullanadigan bo'lsak, undan keyin havola berishning yo'l-yo'riqlari, qoidalari, bibliografik ma'lumotlarni rasmiylashtirish bo'yicha suhbatlashamiz. Ilmiy tadqiqotda qisqartmalar katta ahamiyatga ega. Chunki barcha tadqiqotlarda hajm masalasi katta ahamiyatga ega. Oliy attestatsiya komissiyasi tomonidan PhD va fan doktori dissertatsiyalarining hajmining yuqori chegarasi aniq belgilab berilgan. Falsafa doktori ilmiy darajasini olish uchun himoya qilinayotgan dissertatsiyaning maksimal hajmi 120 betdan oshmasligi belgilab qo'yilgan. Doktorlik dissertatsiyalarida esa bu hajm 250 sahifani tashkil qiladi. Albatta, ijtimoiy gumanitar fanlarda tadqiqotchi bu qoidadan biroz chiqishi va ma'lum bir foiz yuqoriga ko'tarilishi mumkin. Ammo belgilangan hajm falsafa doktorlik dissertatsiyalarida 120 bet va doktorlik dissertatsiyalarida 250 bet qilib belgilangan, iloji boricha mana shu chegaradan chetga chiqib ketmaslik talab etiladi. Ilmiy maqolalarda ham, ilmiy tezislarda ham ana shunday chegaralar belgilab berilgan. Bu chegaralarda hajmni saqlash va uning belgilangan chegarasiga rioya qilish uchun qisqartmalardan unumli foydalaniladi. Qisqartmalar ana shu hajmga rioya qilishga olib keladi. Ixchamlik nuqtai nazaridan takrorlanib turuvchi manba va tushunchalarni tadqiqotchi shartli qisqartma bilan beradi. Ko'pincha tushunchalarni ixcham va yorqin aks ettiruvchi formula jadvallarda ham shartli qisqartmalar qo'llaniladi. Mana biz maktab darsliklarida o'qiganimizda kimyoda, fizikada, matematikada, biologiyada
Şartlı kıskartmalarına göre köp düş gelgen. Kimyada en şartlı bilgisi vodorod elementine nispeten kullanılır. O bilgisi ise kislorod elementine nispeten kullanılır. O3 natri klor Na KL bilen verilse matematikada koşuş, ayırış, ildiz mesela A2 sonun kvadratı, fizikada F kuş, B tok kuşlanışı, W tok kuşu, tilşinoslikte V fel, S ega, P kesim, P V fel kesim, P N ot kesim, bir de P predikat, V verb, N N noun yani ot degan düşüncelerini anlatar. WPM Özbek struktural tilşinosligi de sodda gap düşüncesini beriş için kullanar. Ana bu kıskartmalarını beriş ve okuş farklanar. Mesela N verilse biz bunu N deb okuşumuz gerek emas. O yazuda tejamkorlik ve ihchamlik talabi nuqtai nazaridan ana şu tegishli bosh harf bilan beriladi. Lekin biz onu okuganimizda vodorod deb okuşumuz gerek. O berilgan bo'lsa kislorod deb okuşumuz gerek. H2O degan qisqartma berilganda biz bunu suv molekulası yoki iki atom vodorod bir atom kislorod deb o'qishimiz kerak. Shartli belgilarini yozish va o'qish o'ziga xos bo'ladi. Masalan, tilshunosligimizda WPM bu sodda gap tushunchasini berish uchun ishlatiladi. Bu yerda W har qanday atom birligi PM ise kesimli ko'rsatkichi ma'nolarini anglatar. Bunu biz WPM deb o'qimasdan kesimli qo'shimchalari bilan shakllangan atom birligi deb yoyiq holda o'qishimiz kerak bo'ladi. Bu qisqartmalarning birinchi turiga misol. Qisqartmalarning ikkinchi turi bor. Tadqiqotlarimizda biz badiiy asarlardan misollar olamiz. Bu badiiy asarlarni ham qavs ichida misoldan keyin berish kerak bo'ladi. Agar biz Abdulla Qodiriyning O'tgan kunlar romanidan lingvistik fikrimizni dalillash uchun misol oladigan bo'lsak, biz endi uni qavs ichida Abdulla Qodiriyning O'tgan kunlar romani deb yozib o'tirishimiz kerak emas. Bu ko'p joyni talab qiladi. Shuning uchun biz bu yerda shartli belgilardan, shartli qisqartmalardan foydalanamiz. Deylik, biz tadqiqotimizda Abdulla Qodiriyning 3 romanidan foydalanganmiz. O'tgan kunlar romani, Mehrobdan chayon romani va Obid Ketman romani. Ana shu romanlarni biz şartlı bilgiler bilen, mahsus kıskartmalar bilen bilgiler olamız. Ötken kunlar romanını şartlı ravişte R1 bilen bilgilerimiz, yani bu birinci roman diye manonu engeller. R2, R3 ise onun Mihrab'dan Çayon ve Obid Ketman romanlarının şartlı kıskartmaları bile. Yok ki bunu bir iş mümkün, yani başkaça görünüşte. A1, A2, A3 deyip ham. A1, A2, A3 deb ham. Yoki bo'lmasa OK romanning nomining so'zlarining bosh harflari. Mehrobdan Chayonni MC, Obid Ketman romanini OK deb ham shartli qisqartma sifatida berishimiz mumkin. Albatta bizning tadqiqotimizning oxirida yoki boshida ana shu shartli qisqartmalar yoyilgan holda beriladi. Masalan R1
Abdulla Qodiriy o'tgan kunlar romani. Er ekki teri Abdulla Qodiriy mehrobdan chayon romani. Er 3 Abdulla Qodiriy Obid Ketman romani. Tarzida shartli qisqartmalar o'quvchiga tushuntirib beriladi, yoyib beriladi va bu ilmiy tadqiqotni o'qiyotganda o'quvchi uchun qulaylik va osonlik uchun shunday qilinadi. Bu foydalanilgan qisqartmalar ishning kirish qismidan oldin, mundarijadan keyin, ilmiy maqolalarda esa maqola oxirida maxsus sarlavha, shartli qisqartmalar ostida to'liq va aniq ochib berilishi shart. Bu holat, bu hodisa sizlar uchun begona emas. Maktab darsliklarida kuzatgan bo'lsangiz, ona tili kitoblarida olingan misollar oxirida shu kitobning mualliflarining ism familiyalari bosh harflarida berilgan. Masalan, Abdulla Oripov bo'lsa A O. Erkin Vohidov bo'lsa E nuqta V tarzda ham berilgan. Agar ikkita muallifning Anvar Obidjon va Abdulla Oripov kabi bosh harflari o'xshab qoladigan bo'lsa, ana shu yerda uni farqlash uchun muallifga izin berilgan. Masalan, an nuqta o Anvar Obidjon, a nuqta o Abdulla Oripov. Ana shunday farqlab berish kerakki, o'quvchi shartli qisqartmalarda noaniqliklarga duch kelmasligi kerak. Ikkinchi muhim masalamiz havola berish. Havola berish tadqiqotlarda ikki xil bo'ladi. Tadqiqot uchun materiallar, tadqiq hodisalari, tajriba sinov ishlariga havolalar beriladi. Shuningdek, ilmiy tadqiqotlarga tadqiqotchilarning fikrlariga havolalar beriladi. Masalan, biz maqola yozayotganimizda adiblarning asarlaridan har xil deylik qonun hujjatlari matnlaridan, gazeta materiallaridan, ilmiy tadqiqot matnlaridan fikrimizni faktik dalillash uchun misollar olamiz. Ana bu birinchi havola turiga kiradi. Shu bilan birgalikda biz tadqiqotni yozish jarayonida olimlarning qarashlariga tayanamiz. Ularning fikrlariga suyanamiz. Shuning uchun ulardan iqtiboslar olamiz va iqtiboslarni biz havolalar bilan shakllantiramiz. Birinchi havola turi, ya'ni material manbai odatda faktik material keltirilgach qavslarda juda ko'p hollarda shartli qisqartmalar bilan beriladi. Masalan, Qodiriy asarlarida moziy so'zi o'tmish, o'tgan zamon ma'nosida qo'llanadi. Moziyga ish ko'rish, moziyga qaytib ish ko'rish xayrli dedilar degan jumlalarni yozganimizdan keyin fikrimiz asossiz bo'lmasligi uchun qavs ichida bu fikrni adib o'tgan kunlar romanida aytgani uchun o'tgan kunlar romanining boyagi tavsiya qilganimiz ko'rinishlaridan birida qisqartma holatida OK teri 10 ya'ni 10-chi sahifa deb beramiz va qavsni yopamiz. Agar biz havola bermasak manbaning
sahifalarını, manba haqidagi ma'lumotlarni tadqiqotimizda aniq aks ettirmasak ilmiy o'g'irlikka yo'l qo'ygan bo'lamiz va bu ilmiy odob qoidalariga ko'ra qat'iy qoralanadi. Agar moziyga qaytib ish ko'rish xayrli deydilar degan fikr bilan o'quvchi tanish bo'lmasa, biz qavs ichida ana shu manbaga havola bermasak, fikrimiz ishonchsiz bo'ladi. Va sizning maqolangiz faktik materiallari ilmiy dalillanmagan degan ayblov bilan salbiy baholanishi mumkin. Faktik materiallarning manbasini ko'rsatish ham xilma-xil bo'ladi. Faktik material manbasi tadqiqot matni ichida. Masalan, bir tilli shevada r r ma'lum pozitsiyalarda tushib qoladi deymizda adabiyotning o'shani iqtibos raqamini qo'yamiz. Iqtibos raqami kompyuterda snoska degan ko'rsatkich orqali bajariladi va biz bu raqamni snoska belgisini, havola belgisini qo'yganimizda sahifa tagida o'sha raqam paydo bo'ladi. Bu yuqori indeks bilan yoziladi. Bizning taqdimotimizda ana shu yuqori indeks bilan biz hozir ko'rsatgan 11 raqamini berish imkoni bo'lmaganligi uchun u oddiy sonlar bilan berildi. Bu yuqori indeks degani kichkina va satrning yuqoriroqida turgan raqamlarni bildiradi. Tajriba sinov ishlari natijalari hali e'lon qilinmagan bo'lsa, boshqacha beriladi. E'lon qilingan bo'lsa boshqacha beriladi. E'lon qilingan bo'lsa, mana hozirgina berganimizdek, bir tilli shevalarda r ma'lum pozitsiyalarda tushib qoladi deymiz va snoska havola raqamini beramiz. Sahifa oxirida Mustaqim Mirzayev, Mirzayev M, albatta familiya oldini yoziladi. Ba'zilar juda ko'p talabalar, bitirib ketayotgan talabalarimiz ham ana shunday havolalarni shakllantirishda avval ismni ko'rsatadigan harfni yozib, keyin familiyani yozishadi. Bu mutlaqo noto'g'ri. Ilmiy tadqiqotda avval familiya, keyin ism, keyin otasi ismi berilishi mumkin. Shuning uchun Mirzayev M, o'zbek tilining Buxoro gruppa shevalari, Toshkent, Fan, 1968, 35-chi sahifa tarzida beriladi. Dalil arxiv yoki muzey materiallaridan olingan bo'lsa, arxiv, muzey, uning joyi, fond raqami, qayd raqami ko'rsatiladi. Havoladan maqsad kitobxonning shu ma'lumotni oson topishi va tekshira olishi ekanligida. Chunki sizning tadqiqotingizni o'qigan o'quvchi tadqiqotchi bo'lishi mumkin va u sizning mana shu fikringiz uning uchun juda muhim bo'lganligi sababli bu ma'lumot bilan kengroq tanishish uchun o'sha manbani qidirib topishi kerak. Va o'sha manbaning boshidan oxirigacha bu ma'lumotni qidirib o'tirmasdan siz ko'rsatgan sahifa orqali aniq tiniq topib olish kerak bo'ladi. Uning foydalanilgan sahifasi aniq ko'rsatilishi kerak. Agar siz mana biz yuqorida aytgan Mustaqim Mirzayevning kitobidagi foydalanilgan o'rinni 35 emas 45 deb berib qo'yadigan bo'lsangiz, o'quvchi siz aytgan dalilning tagiga yeta olmaydi va siz bu yerda manbani noto'g'ri ko'rsatganlikda ayblanasiz. Shuning uchun sahifalarni ko'rsatishda
juda aniqlikka erishish kerak. E'tibor bilan, diqqat bilan qayta-qayta tekshirib, ko'rib chiqish lozim bo'ladi. İlmi işle havalalarının ikinci türü hem cüda muhim ve ilmi tatqatlarının asasi terkibi kısmı soplanadı. Çünkü ilmi işte özge tatqatçılarının işlerine, fikirlerine asaslanılmagan tatqiqat, işanarlı tatqat soplanmaydı. Çünkü sizin makalanız baştan ahire geçe ilmi yengilikten ibaret bo'lmaydi. Siz biror g'oyani ilmiy maqolaga, dissertatsiyaga, bitiruv malakavi ishiga aylantirib, ilmiy tadqiqot darajasiga olib chiqayotganingizda o'zga tadqiqotchilarning fikrlarini mukammal o'rganib chiqishingiz kerak bo'ladi. Biz oldingi ma'ruzalarimizda ilmiy tadqiqotni yozishga kirishdan oldin tadqiqotchi qanday tayyorgarlik jarayonini bosib o'tish kerakligi haqida gapirganimizda bunga alohida to'xtalgan edik. Shunday qilib, ilmiy ishda havolaning ikkinchi turi tadqiqotchilar ishiga, fikriga ishora qilish. Bunday havola ilmiy tadqiqotda asosan 3 usulda bo'ladi. Sahifa osti izoh. Ko'rgan bo'lsalaringiz, ilmiy tadqiqotlarda iqtibos olingandan keyin uning manbasi shu sahifaning tagida beriladi. Va buning qulay tomoni shundan iboratki, o'quvchi maqolani matni bilan tanishayotgan paytda iqtibosga duch kelgandan keyin qiynalmasdan sahifa ostiga qaraydi va u yerdan manbani aniq ko'rib oladi. Matn ichida ajratilgan izoh bob bo'lim tadqiqot oxirida keltirilgan izoh. Ana shu 3 izoh haqida biz quyida gaplashamiz. Ilmiy ish, fikrlar manbasi ilmiy tadqiqotda 4 turda beriladi. Sahifa tagida muallif, uning asari, nashriyoti, nashr yili, zarur sahifasi to'liq ko'rsatilgan holda taqdim etiladi. Masalan, Mirzayev M, O'zbek tilining Buxoro guruhi shevalari, Toshkent, Fan 1968, bet 35. Raqamlash usuli bilan 42 35. Bu yerda 42 ilmiy tadqiqotning oxirida keltirilgan foydalanilgan adabiyotlar ro'yxatidagi 42-chi adabiyotni bildiradi. Demak, Mirzayev M qalamiga mansub O'zbek tilining Buxoro guruhi shevalari adabiyotlar ro'yxatida 42-chi o'rinda turibdi. Vergul esa undan keyingi ko'rsatilayotgan sahifani kitobning tartib raqamidan manbaning tartib raqamidan ajratib turadi. 42-chi adabiyotning 35-chi sahifasi. Bu tarzda berishning qulay tomoni shundan iboratki, bu matnning ichida ketadi. Sahifa ostida berilmaydi. Matnning ichida ketadi va joyini yanada ko'proq tejashga maqola hajmida belgilangan qoidalarga, tartibga, talabga rioya qilishga ko'proq imkoniyat beradi. Uning noqulay bir tomoni shundaki, sizning tadqiqotingizni o'qiyotgan kishi ha deb har bir mana shunday o'rta qavs ichidagi raqamlar kelgan paytda adabiyotlar ro'yxatiga qarab, u yerdan mana shu deylik 42-chi adabiyotni qidirib topish kerak. Birinchi usulda esa qulay tomoni uning sahifaning tagida yaqqol ko'rinib turganligi va tadqiqotchi uni qiynalmasdan topishida bo'lsa, noqulay tomoni bu
yana da hacimli egallaşka olup geler. Üçüncüden bir alohida havalalar beriş yolu ham bor ki bu muallif ve asarının basılgan yılını korsatıcı kıskartma halı da verirler. Mesela yukarıda eğitilgen Mustaqim Mirzayev'nin kitabı 1968 yılda çap etilgen ve biz onun 35. betiden faydalangan. Demek Mirzayev virgül 1968 virgül 35. Ana şu hazırca ilmi tatbikatlarda mana şu üçte usul ilmi tatbikatlarga havale berişinin asosiy şekiller hesablanadı ve tatbikatçılar bulardan isteganidan faydalanışı mümkün. Lekin çap etilayotgan ilmi toplamlarda ilmi jurnallarda mana şu havalalarını berişinin aynen bir ortası talep kılınışı hem mümkün. Köpünce ikinci rakamlaş usulü bilen adabiyatların beriş talep kılınadı. Bu makale hacmini kıskartırışka ihşamlaştırışka olup kelganlığı için ve nashriyot işlerinde havalalarını sahife tagida berişten göre kulay onğay bo'lganligi uchun talab etiladi. Foydalanilgan adabiyotlar har qanday ilmiy tadqiqotning muhim bir tarkibiy qismi. Foydalanilgan adabiyotlarni berayotganda uning bir nechta turlari farqlanadi. Alohida nashrlar, jurnal maqolalari, ilmiy to'plam maqolalari, dissertatsiyalar, dissertatsiya avtoreferatlari farqlanadi va ularning har birini adabiyotlar ro'yxatida berishning o'ziga xos tartib, tamoyillari, qoidalari mavjud. Adabiyotlar ro'yxati qat'iy va aniq alifbo tartibida bo'ladi. Agar adabiyotlar turli tillarda bo'ladigan bo'lsa, bu adabiyotlar ham alohida alohida beriladi. Masalan, o'zbek tilidagi adabiyotlar alohida tartib raqamida, o'zbek tilidagi adabiyotlarimiz ro'yxati tugagandan keyin ingliz tilidagi adabiyotlar, undan keyin nemis tilidagi adabiyotlar hokazo bo'lishi mumkin. Bu ko'pincha imlo bilan bog'liq. Agar adabiyotlar ro'yxati kiril yozuvida berilayotgan bo'lsa, ilmiy tadqiqot kiril yozuvida bitilayotgan bo'lsa, bunda rus tilining alifbosi va imlosi bilan o'zbek tilining kiril alifbosi va imlosi bir xil bo'lganligi uchun rus tilidagi va o'zbek tilidagi adabiyotlar bitta umumiy ro'yxat ostida beriladi. Agar o'zbek tilidagi tadqiqot lotin yozuvida bitilayotgan bo'lsa, bunda rus tilidagi adabiyotlar u boshqa alifbo tartibiga bo'ysunganligi uchun alohida ro'yxat qilinadi va lotin alifbosidagi adabiyotlarimiz alohida ro'yxat qilinadi. Endi bunda lotin yozuvida ish ko'ruvchi xalqlarning olimlarining o'sha tildagi lotin deylik ingliz, nemis, fransuz tilidagi adabiyotlari ham bizning lotin alifbosidagi o'zbekcha adabiyotlarimiz bilan bitta ro'yxatda beriladi.
Bunga alohida e'tibor berish kerak. Ayrim holatlarda ana shu latin yozuvidagi va kiril yozuvidagi adabiyotlarni aralashtirib berish holatlari ham talabalarimizning tadqiqotlarida uchrab turadi. Bunday holat bizning tadqiqotchilarimizda, olimlarimizning ishlarida uchramaydi. Bu endi ilmiy tadqiqotga kirib kelayotgan talabalarning ishlarida ko'proq ko'zga tashlanadi. Yana shuni alohida ta'kidlash kerakki, adabiyotlarni ro'yxatlashtirishda bugungi kunda qo'l usulidan foydalanilmaydi. Buni kompyuterda maxsus dastur bajarib beradi, barcha shu dasturdan foydalanadi, ammo bu kompyuterning bosh oynasida ko'rinib turgan A, Ya darchasida amalga oshiriladi. Bu darcha dagi alifbo tartibida ro'yxatlashtirish kiril alifbosiga mo'ljallangan, lekin rus kiril alifbosiga mos tushadi, o'zbek kiril alifbosiga mos tushmaydi. Shunda masalan Hojiyev familiyasi kiril alifbomizda ro'yxatning oxirida kelish kerak. O, Q, G harflari oxirida keladi. Lekin bu A, Ya darchasi O harfi bilan boshlanuvchi familiyani U harfi boshlanuvchi familiya bilan bir joyga qo'yib beradi. Yoki He harfi bilan boshlanuvchi muallifning familiyasini H harfi bilan boshlanuvchi familiya bilan bir joyga qo'yadi. Shuning uchun kiril alifbosida maxsus dastur asosida adabiyotlar ro'yxatini rasmiylashtirayotganda yana bir qur ko'z tashlab boyagi holatlardagi chalkash o'rinlarini qo'l bilan tuzatib chiqish kerak bo'ladi. Alohida nashrlar qanday beriladi? Boya aytganimizdek familiyadan boshlanadi. Keyin ismi yoziladi, ismdan keyin nuqta va asarning nomi beriladi. Tilshunoslikning metodologik masalalari. Nuqta qo'yiladi. Nuqtadan keyin bitta probel belgisi bosiladi va tere qo'yiladi. Teredan keyin ham bitta probel bosiladi. Terening ikki tomoni ochiq bo'lishi kerak. Keyin Toshkentda nashr qilingan bo'lsa, Toshkent so'zi yoziladi. Ba'zilar Toshkent so'zini T harfi bilan beradi. Bu xalqaro bibliografik kelishuvga muvofiq Toshkent so'zini to'liq yozish belgilab berilgan. Sobiq ittifoq hududi hali ham bitta bibliografik qoida asosida ish ko'radi. Faqat ikkita shaharning nomi Moskva, Leningrad yoki Sankt-Peterburg joy nomlari qisqartirib beriladi. Sankt-Peterburg bosh harf S, F, B bilan beriladi. P, B kichik va S bosh harf bilan. Moskva bitta bosh harf bilan beriladi, Leningrad bosh harf bilan beriladi. Boshqa shaharlarning barchasining nomlari to'liq yoziladi. Agar to'liq yozilmasa, biz Toshkentni T bilan beradigan bo'lsak, bu Termiz shahrini ham anglatib qolishi mumkin. Samarqand so'zini S bilan beradigan bo'lsak, bu Samara so'zini ham anglatib qolishi mumkin. Shuning uchun to'liq beriladi.
Ve toluk berilgenden keyin albatta iki nokta koyuladı. İki nokta bundan keyin Toshkent sözüden keyin nashriyot nomi koyuluşunu bildiradi. Nashriyot nomi qo'shtirnoq ichida olinmaydi. Toshkent iki nokta akadem nashr virgül probel koyuladı ve 2010 nokta yana probel tere yana probel 250 probel b nokta. Bir yerde 250 ana şu manbanın ahırgı sahifasını gösterdi. Şunun için ondan aldın tere koyuldu. Manbanı veriyordukken de adabiyatlar ruhiyatı da albatta kitabının ahırgı sahifası ümumi hacmi koyulışı şart. Eğer ana şu ümumi sahifa koyulmaydıken bulsa bu bibliografik hatalı ki soplanır. Bir yerde yana bir narsani alohida aytib o'tish kerakki, bazı hollarda nashriyotning nomining bir qismi qo'shtirnoq ichiga olinishi mumkin. Masalan, Sharq nashriyot matbaa aksionerlik kompaniyasini yozmoqchi bo'lsangiz, nashriyot matbaa aksionerlik kompaniyasi bosh harflar bilan qisqartiriladi. NMAK va shunda undan oldin biz Sharq sözünü yazışımız gerek. Ana şunda şark sözü koşturan işine olmadı. Şark, nimak, virgül 2010. Yok ki, Özbekistan Milli Ensiklopediyası Devlet Naşriyatı. Özbekistan Milli Ensiklopediyası koşturan işi de Davlat nashriyoti qo'shtirnoqdan tashqarida bo'ladi. Agar nashriyot bir so'zdan iborat bo'ladigan bo'lsa, u hech qanday qo'shtirnoq ichiga olinmaydi. Masalan, akadem nashr, mumtoz so'z, fan, cho'lpon, tafakkur gulshani, o'qituvchi kabi nashriyotlar nomlari qo'shtirnoq ichida berilmaydi. Muallifler üçte geçe bolsa barçası beriladı. Eğer muallifler sonu üçteden köp buladigan bolsa üçtesi yazıladı ve kin ve b ve başkalar bilgisi koyula ve b nokta. Mesela Salimov h Halimov A, Haydarova G, nokta ve Rabel B, nokta. Ana şunga alohida e'tibor berish kerak. Bizning talabalarimiz tadqiqot ishlarini yozishayotganda ko'pincha nashriyotni qo'shtirnoq ichida beradi. Ayrim kitoblarda ham biz qo'shtirnoqni ko'ramiz. Ana shu nashriyotlar ham bibliografiya talablarini buzgan hisoblanadi. O'sh, jurnal maqolalarini berish alohida nashrlarni berishdan farq qiladi. Masalan, Shoh Abdurahmonov Sh antroponimik formatlarning tarkibiy funksiyalar rivoji haqida slaydimizga e'tibor qaratgan bo'lsangiz, haqida so'zdan keyin nuqta qo'yilmagan. Ikkita qo'sh chiziq qo'yilgan. Qo'sh chiziq albatta o'ng tomonga yotib turgani qo'yiladi. Chap tomonga yotib turgani qo'yilmaydi. Haqida so'zidan keyin probel bo'ladi. Qo'sh chiziqlar orasida probel bo'lmaydi va bu qo'sh chiziqlardan keyin ham probel bo'ladi va
jurnalning nomi bosh harf bilan yoziladi. O'zbek tili va adabiyoti. Nuqta. E'tibor qilgan bo'lsangiz, bu yerda biz odatlanib qolgan qo'shtirnoq yo'q. Jurnal nomi qo'shtirnoq ichiga olinmaydi va qo'shtirnoq ichiga olinib o'zbek tili va adabiyoti jurnali deb yozilmaydi. Nuqtadan keyin probel bo'ladi. Probeldan keyin tere, teredan keyin yana probel qoldirib 2003 ya'ni jurnalning nashr yili qo'yiladi va nuqta qo'yiladi. Undan keyin probel, tere va numeratsiya belgisi qo'yilib, undan keyin probeldan keyin jurnalning qaysi soni ekanligi yoziladi va nuqta qo'yiladi. Endi e'tibor qilsangiz, e'tibor qilgan bo'lsangiz, alohida nashrlarda umumiy sahifa, oxirgi sahifa ko'rsatilgan. Jurnalda esa oxirgi sahifa ko'rsatilmaydi. Shuning uchun avval B belgisi qo'yiladi, bu bet degani. Probel va teridan keyin nuqta qo'yiladi va ana shu maqola jurnalning nechinchi sahifasida ekanligi yoziladi. Mana shu olim Shohabdurahmonovning maqolasi O'zbek tili adabiyoti jurnali 2003 yil 4-chi sonining 20-25 betlarida joylashgan. Jurnalning umumiy sahifasini qo'yish bu yerda hech qanday mantiqqa ega bo'lmay qoladi. Demak, adabiyotlar ro'yxatida jurnalning nechinchi sahifasida joylashganligi to'liq qo'yilsa, havolalarda qaysi sahifadan foydalanilganligi qo'yiladi. Agar mana shu Shohabdurahmonovning ushbu maqolasini biz maqola matnida foydalanib havola bermoqchi bo'lsak, deylik, agar biz uning 20-25 betlaridan faqat 23 betidan foydalangan bo'lsak, B nuqta 23 qo'yiladi. Havolada 23 qo'yildi. Adabiyotlar ro'yxatida esa maqolaning to'liq sahifalari qo'yiladi. 20 betdan 25 betgacha. Ilmiy to'plam maqolalarining berilishi jurnal maqolalarining berilishiga o'xshab ketadi. Ammo jurnal maqolalarida adabiyotlar ro'yxatini berayotganimizda nashriyot qo'yilmaydi. Jurnalning o'zining nomi bu yerda yetarli bo'ladi deb qoidalashtirilgan. Lekin ilmiy to'plamda mana o'zingiz ko'rib turganingizdek Nurmonov A, Mahmud Xo'ja Behbudiy va o'zbek tilishunosligi masalalari. Bu ilmiy to'plamdagi maqolaning nomi. Probel uriladi. Probelsiz ikkita qo'sh chiziq qo'yiladi, yana probel uriladi va ana shu ilmiy to'plamning nomi qo'yiladi. O'zbek filologiyasi masalalari. Bu ana shu ilmiy to'plamning nomi. Endi ilmiy to'plamning xususiyati yoziladi. Ilmiy maqolalar to'plami. Chunki ilmiy ma'ruzalar to'plami, ilmiy tezislar to'plami bo'lishi mumkin. Agar ana shu ilmiy to'plam har yili davomiy ravishda chop etib kelinayotgan bo'lsa,
uning nechanchi chiqish ekanligi albatta yoziladi. Agar toplam bir marta nashr qilingan bo'lsa, takrorlanmaydigan toplam bo'lsa, uning nechinchi chiqishi haqidagi ma'lumot berilishi kerak emas. Shuning o'ziyoq uning bir marta chiqqanligini ko'rsatadi. Ana endi bu yerda xuddi alohida nashrdagidek Samarqand 2 nuqta Samdu nashriyoti 2001 yozilgandan keyin endi bu tomoni jurnaldagi qisqartmalarga o'xshaydi. Bet 18, teri 21. Arabiyotlar ro'yxatida B 18, teri 21 qilib beriladi. Agar havola sifatida berilsa, ana shu 18 bilan 21 oralig'idagi biror sahifa berilishi mumkin. Ba'zi kishilar tomonidan e'tiroz bildiriladiki, ana shu jurnal, ilmiy to'plam maqolalarini adabiyotlar ro'yxatida shakllantirayotganda nega B oldin qo'yiladi? Sahifalardan keyin emas. Bu o'zbekcha emas-ku degan e'tirozlar bor. To'g'ri. Bu qolib rus tilining bibliografik qoidalaridan o'zlashtirilgan. Lekin o'zbek milliy bibliografiyasi ham shu tarzda berishni ma'qul topgan. Agar biz shu tarzda bermaydigan bo'lsak, alohida nashrlardagidek sahifa orqasidan B ni beradigan bo'lsak, unda bu umumiy sahifani bildirib qolgan bo'lar edi va umumiy sahifa bilan shu to'plamda jurnalda ushbu maqolaning egallagan sahifasi orasida farq bo'lmay qolar edi va noaniqlik vujudga kelar edi. Dissertatsiya va avtor referatlarini berish ham o'ziga xos qoidalarga ega. Rus tilidagi dissertatsiyalarni berishda boshqacha qisqartmalardan, o'zbek tilidagi dissertatsiyalarni berishda boshqacha qisqartmalardan foydalaniladi. Masalan, rus tilida Sadikov K qalamiga mansub kategoriya padeja v uzbekskim yazike degan dissertatsiya nomi berilgan. Dissertatsiya nomidan keyin 2 nuqta qo'yilib, bosh harf bilan dissertatsiya so'zining dastlabki 4 harfi olinadi. Dis bosh harf bilan yoziladi. Garchi 2 nuqtadan keyin bo'lsa ham. Bu bizning odatdagi matnlarimizga ma'lum darajada zid. Birinchidan 2 nuqtadan keyin kichik harf bilan yozilishi kerak. Ikkinchidan dissertatsiya bu yerda atoqli ot emas. Lekin bibliografiyada aniqlikka erishish uchun ana shu shartli nisbiy o'ziga xoslik qoidasi kiritilgan. Dis so'zidan keyin u qisqartirilganligi uchun dissertatsiya so'zining qisqartmasi bo'lganligi uchun nuqta qo'yiladi. Undan keyin 3 nuqta qo'yilgan. Bu yerda demak bir nechta so'z tushirib qoldirilgan. U so'zlar mana shu kant nuqta filol nuqta nauk nuqta so'zlari qisqargan so'zlaridan anglashilib turadi. Olimlar bunga odatlanishgan. Dis dissertatsiya na soiskaniye uchyonova stepeni kandidata filologikskih nauk degan birikmaning qisqartma ko'rinishi ana shunday holga keltirilgan. Bu shartli qisqartma. Shuning uchun nega bu so'zni tushirib qoldirgan, nega bu so'zni tushirib qoldirmagan degan e'tirozlar bo'lishi kerak emas. Ana bu mutaxassislar tomonidan kelishilgan va ishlab chiqilgan qoida. Bunga biz qat'iy rioya qilishimiz kerak. Dissertatsiyadagi alohida nashrdan farqli jihat shundan iboratki, bu yerda
Joy nomi yozilgandan keyin ikki nuqta qo'yilmaydi. Chunki dissertatsiya birorta nashriyotda chop etilmaydi. Shuning uchun joy nomidan keyin virgul qo'yilib, dissertatsiya himoya qilingan yil yoziladi. Adabiyotning davomi alohida nashrdagidek beriladi va bu yerda 150 s, ya'ni stranitsa. Rus tilidagi adabiyotlarda o'sha sahifa so'zi ham rus tilida yoziladi. Joynoma ham rus tilida yoziladi. Masalan, Toshkent emas, Tashkent deb yoziladi. Chunki shu dissertatsiyaning o'zida bu shunday yozilgan. Biz dissertatsiyada qanday yozilgan bo'lsa, xuddi shunday yozishimiz kerak bo'ladi. Ba'zi kishilar kiril yozuvida yozilgan adabiyotni adabiyotlar ro'yxatida lotin yozuvi deb beradi. Yoki lotin yozuvida yozilgan adabiyotni ro'yxatda kiril yozuvida beradi. Bu to'g'ri emas. Qaysi yozuvda yozilgan bo'lsa, qaysi tilda bo'lishdan qat'i nazar, qaysi yozuvda, kiril yozuvida yozilganmi, lotin yozuvida yozilganmi, xitoy yozuvida yozilganmi, arab yozuvida yozilganmi, o'sha yozuvda beriladi. Lozim topilsa, qavschida uning maqola tiliga tarjimasi berilishi mumkin. Agar maqola o'zbek tilida yozilayotgan bo'lsa, adabiyot arab tilida bo'lsa, havolada ham, adabiyotlar ro'yxatida ham avval manbaning asl tildagi yozilishi beriladi va qavschida tarjimasi berilishi mumkin. Ammo bu shart emas. Osh o'zbekchada farq yana o'sha filologiya fanlari nomzodi dissertatsiyasi degan birikma dissertatsiya na sayskani uchun stipendiy kandidat filologik nauk degan birikmalarni qisqartirilishda uchraydi. Bu yerda teskari beriladi. Qarang. Filol fanlari nomzodi nuqta yana 3 ta nuqta dis. Filologiya fanlari nomzodi ilmiy darajasini olish uchun taqdim etilgan dissertatsiya birikmasining qisqargan holati. After referatlar da endi farq shundaki, birinchidan endi qisqartma after ref degan so'z bilan boshlanadi. Endi dissertatsiya kichik harf bilan yoziladi. O'zbek tilida esa avtoref so'zi bilan tugaydi. Ruscha va o'zbekcha avtoreferatlarini dissertatsiyalarni adabiyotlar ro'yxatida berishda juz'iy farqlar bor. Mana bu farqlarni tadqiqot olib borayotgan kishi talaba juda yaxshi o'zlashtirib olishi kerak. Bizning ma'ruzalar matnimizda juda ko'p adabiyotlarning berilishi batafsil bayon etilgan. Agar mualliflar bitta bo'lsa qanday beriladi, ikkita bo'lsa qanday, uchta bo'lsa qanday, to'rtta bo'lsa qanday. Yoki alohida nashrlar bir necha qismdan iborat bo'lsa qanday beriladi. Maqolalar turkum e'lon qilingan bo'lsa, o'sha 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi maqolalarni qanday berish kerak bo'ladi degan masalalar bizning ma'ruza matnlarimizda batafsil berilgan. Siz aziz talabalar ana shu tavsiya va ko'rsatmalar bilan chuqur tanishib chiqishlaringiz kerak. Va sizga bu ko'rsatmalar bir umr ilmiy maqolalar yozishda asqotadi. Siz kelajakda o'qituvchi bo'lsangiz ham albatta tadqiqotlar bilan shug'ullanasiz. Ilmiy metodik maqolalar e'lon qilasiz. Ilmiy anjumanlarda ma'ruzalar qilasiz. Darslik va qo'llanmalar yozasiz. Ana shunda adabiyotlar ro'yxatini berish, havolalarini berish,
kıskartmalarını biriş katta savodxonlikni talab qiladi. Mana bu qoidalarni siz mukammal o'zlashtirib, agar tabir joiz bo'lsa, yodlab olishlaringiz kerak bo'ladi. Tavsiya etilgan adabiyotlarda ilmiy tadqiqotlarni qanday shakllantirish, ularning mohiyati va boshqa masalalar haqida qimmatli ma'lumotlar berilgan. Shu bilan bugungi ma'ruzamizni yakunlaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.